Assalomu alaykum. Bugungi обзор imizda коробка narxidagi tayyor евроремонт uyimiz. Narxiga keladigan bo'lsak, video oxirida aytib o'taman. Xo'sh, ushbu uyimiz Samarqand shahar Oktyabrskida joylashgan bo'lib, 5-этаж, новостройка дом, ikki xonali, 65 kvadraturali tayyor евроремонт uyimiz. Marhamat, обзор ni qilib o'tamiz. Bu kattakon holimiz, hurmatli obunachilar. Bu esa yotoqxona, спальня bo'lyapti. Mebellari qo'yilgan, gilamlar to'shalgan. Bu esa kattakon zalimiz. Pardalari qo'yilgan, devorlar оттечение qilingan. Eshiklarimiz qimmat крашеный eshiklar. Bu esa oshxonamiz. Oshxonamizda ham barcha jihozlari bor. Двухконтурный котёл qilingan, oyoqlari tagi тёплый пол qilingan. Va so'ngida общий санузел imiz. Ko'rib turganingizdek, ushbu uyda hali birorta yashamagan. Новостройка, кирпичный дом. Narxiga keladigan bo'lsak, 58 000 AQSh dollari. Kimga qiziq bo'lsa, aloqaga chiqamiz.